Hukmdorim, mendan qarzingiz bor. Sizdan nimadan qarzim bor, bolam? Hazratim, men tijorat bilan shug'ullanardim. Kasodga uchradim. Bo'ynimgacha qarzga botib ketdim. Har kecha yotarda Allohga duo qildim. Bolam, podshohimiz qanday qarzdor bo'lganligini so'rayaptilar. Aytyapman-ku. Har kecha yotarda Allohga duo qildim. Bu kecha tushimda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni ko'rdim, hazratim. Sallallohu alayhi vasallam. Menga dedilarki, Hamidimizga ayt. Har kecha aytadigan salovat va zikrni bu kecha aytmadi, unutdi. Bor ehtiyojingni undan so'ra dedilar. Nima dedilar? Hamidimiz Hamidimiz Ona bolam Yana bir marta qaytar Payg'ambarimiz alayhissalomni tushimda ko'rdimda Hamidimiz dedilar Hamidimiz O'g'lim shuncha olgan narsalarim yetmaydimi? Yetti vazirim, qazlarim borib hammasini usaman. Salomat bo'l. Hukmdorim qo'yib bersa boringizni olar edi. Sen nima deyapsan, ey vazir? Xudo haqqi, xudo haqqi. Agar saltanatimni yarimini so'rasa berardim. Kecha ish bilan charchab o'tirgan joyimda uxlab qolibman. Mahsulot Muslimun uz studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Xato qildik, Basar. Alloh kechirsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilar. Qiyomat kunida ummatlarimning menga eng yaqini, menga ularning Salovatni eng ko'p aytuvchilaridir. Sallallohu alayka ya Rasululloh.